Salom hurmatli talabalar, bugungi mavzu parazitlik keltirib chiqaradigan kasalliklarni o'rganishga bag'ishlanadi. Mavzuni egallash uchun quyidagicha rejalar tuzilgan, ya'ni parazitar kasalliklar, ularni turlari, nomlari va parazitar kasalliklarning belgilariga to'xtalib o'tamiz. Parazitlar xo'jayinlarda turlicha kasallik keltirib chiqaradi, turlicha ta'sir ko'rsatadi. Hayvonot olami keltirib chiqaradigan kasalliklar invazion parazitar kasalliklar, o'simliklar olami keltirib chiqaradigan kasalliklar infeksion parazitar kasalliklar deyiladi. Invazion parazitar kasalliklarning qo'zg'atuvchilari asosan sodda bir hujayrali parazitlar, parazit chuvalchanglar, parazit hasharotlar va parazit o'rgimchakmonlar hisoblanadi. Infeksion kasalliklarni mikroorganizmlar keltirib chiqarib, ya'ni o'simliklar olami keltirib chiqaradigan kasalliklar infeksion kasalliklar dedik. Bularni keltirib chiqaradigan kasalliklar mikroorganizmlar bo'lib, ular viruslar, bakteriyalar va zamburug'lar keltirib chiqaradi. Xo'jayinni bitta organi yoki butun organizmida joylashgan parazitlar yig'indisiga parazitotsinoz deymiz va parazitotsinozdagi munosabatlar ikki xil xususiyatga ega bo'ladi. Sinergetik hamda antagonistik, ya'ni qarama-qarshi va bir-birini to'ldiruvchi xususiyatga ega bo'ladi. Xo'jayinda bir nechta parazitlar bo'lsa, yuqorida aytganimizdek, bu parazitotsinoz hosil qilar ekan dedik va shu parazitotsinozda parazitlarning umumiy patogenlik xususiyati yanada yuqori bo'ladi. Parazitlarning patogenlik ta'siri ko'p omillarga, parazitni turiga, xo'jayin organizmida tarqalishiga, invaziya intensivligiga, xo'jayinning fiziologik holatiga va boshqa omillarga bog'liq bo'ladi. Organizmdagi turli parazitlar xo'jayin organizmida turlicha ta'sir ko'rsatadi. Masalan, askaridal bilan zararlangan odamlarda bakterial dizenteriya juda og'ir o'tadi va qiyin davolanadi. Yoki aksincha askaridoz, ankilostomidoz bilan kasallangan odamlarda liamblyoz bilan kasallanish gelmintlar bilan zararlanmaganlarga qaraganda 2-4 marta kamroq uchraydi. Turli gelmintlar bilan zararlangan odamlarda tuberkulyoz, Botkin kasalligi, ya'ni infeksion kasalliklar juda og'ir o'tadi va qiyin davolanadi. Evolyutsion taraqqiyot jarayonida parazitlar har xil xo'jayinlarda yashashga moslashgan. Shunga ko'ra ular keltirib chiqaradigan kasalliklarning nomlari ham turlicha. Masalan, zoonozlar, ayrim parazit guruhlar faqat hayvonlarda parazitlik qiladi. Shunaqa, demak, parazitlardan bezgak kasalligi, masalan, bir qancha sut emizuvchilarda parazitlik qiladi. Bezgak plazmodiyasi qushlarda parazitlik qiladigan turi bor. Plasmodium avis deyiladi bunga. Demak, mana shunga o'xshash faqat hayvonlarda parazitlik qiladigan parazitlar zoonozlar guruhiga kiritiladi. Yana antropozanozlar bo'lib, bular ham odamlarda, ham hayvonlarda parazitlik qiladigan parazitlar hisoblanadi. Bunda ko'proq o'sha kasallangan hayvonlardan sog'lom odamga yoki kasallangan odamlardan sog'lom hayvonlarga turli xil tashuvchilar orqali yuqadi va bunga bir qancha misollar keltirishimiz mumkin. Masalan, o'sha turli xil gelmintoz kasalliklari yoki bo'lmasam lishmanioz, tripanosomoz kasalliklari ko'proq o'sha tashuvchilar orqali kasallangan odamlardan yoki hayvonlardan, demak, sog'lom odam va hayvonlarga o'tishi mumkin ekan. Bundan tashqari antroponozlar ham kuzatilib, bunaqa parazitlar faqat odamlarda parazitlik qiladi. Bularga ham bir qancha misollar keltirishimiz mumkin. Masalan, trichomonadalar bir qancha o'nlab turlari fanga ma'lum. Bularning 3 tagina turi odamlarda parazitlik qiladi yoki o'sha yuqorida aytgan bezgak plazmodiyasi, masalan, odamlarda 4 ta turi parazitlik qilishga moslashgan. Endi parazitar kasalliklarni nomlashga keladigan bo'lsak, invazion parazitar kasalliklarni nomlaganda kasallik qo'zg'atuvchi avlodni o'sha so'zini oxirgisiga az, o'z yoki yoz qo'shimchalarini qo'shib kasallikning nomini keltirib chiqarishimiz mumkin. Masalan, amyobalar keltirib chiqarsa, amyobiaz deb nomlaymiz kasallikni yoki askaridalar avlodi vakili keltirib chiqarsa, askaridoz. Fassiola avlodi vakillari keltirib chiqarsa, fassiolyos deb ataymiz va bu ro'yxatni uzoq davom ettirishimiz mumkin. Parazitar kasalliklarning klinik belgilari ham turlicha. Kasallik belgilari yashirin, ya'ni kasallik o'sha inkubatsion davr deyiladi, yashirin davri va namoyon bo'ladigan davrlarga bo'lib o'rganiladi. Parazitar invazion kasalliklarda
ko'proq quyidagi belgilar kelib chiqadi. Masalan, ko'proq o'sha parazitni xo'jayinni qaysi organ to'qimasida joylashganligiga qarab turli xil belgilar kelib chiqadi. Masalan, markaziy nerv sistemasi bilan bog'liq bo'lsa, parazit yashaydigan muhiti kasallangan odamlarda, ya'ni xo'jayin organizmida surunkali charchash, bosh og'rig'i, uyqusizlik, asabiy bo'lish, ovqat hazm qilish sistemasi bilan bog'liq bo'lsa, parazitni yashaydigan muhiti ovqat hazm qilishdagi turli xil o'zgarishlar bilan kelib chiqadi. Masalan, ishtahani ochilishi yoki yomonlashishi, ko'ngil aynishi, qayt qilishi, ich qotishi, ich ketishi, qorin dam bo'lishi, gaz bo'lishi va hokazo va hokazo. So'lak normadan ko'proq ajralishi. Qon bilan bog'liq bo'lsa, parazitlarning yashash muhiti ko'proq o'sha qondagi o'zgarishlar bilan boradi. Yaxshi bilamiz, qonda shakli elementlari bor va ularni normadagi normasi bor. Masalan, sog'lom organizm uchun tashkil qiladigan normasi bor. Mana shu normadan yuqori bo'lishi mumkin agar parazitlar bilan zararlangan bo'lsa. To'qimalarda, suyaklarda og'riq bilan yoki shishlar bilan paydo bo'lsa, demak to'qima suyaklarda parazitlik qilayotgan parazitlar haqida so'z ketayotgani ma'lum bo'ladi. Yana haroratni davriy oshishi bilan boradi. Doimiy temperatura masalan 36,5 atrofida bo'lsa, parazitlar kasalliklar bilan kasallanganlarda bu doim shu subfebril temperatura deyiladi meditsinada 37-38 atrofida bo'ladi harorat. Demak, bunda o'sha organizmda qanaqadir yot modda borligidan dalolat beradi yoki organizm borligidan dalolat beradi. Bundan tashqari, ovqat hazm qilish sistemasida parazitlik qiladigan parazitlar xo'jayinning ozuqasiga sherik. Masalan, u organizmga surilishi kerak bo'lgan vitaminlarga, uglevodlarga, turli xil minerallarga sherik. Shuning uchun ham turli xil shu masalan gipovitaminnoz va boshqa hodisalar belgilar kelib chiqishi mumkin yoki terida turli xil belgilar paydo bo'lishi bilan boradi. Parazit demak xo'jayin organizmida yashab turib, uni ozuqasiga sherik bo'lish bilan bir qatorda u o'zidan toksin, zahar ishlab chiqaradi va shu toksin o'sha sog'lom organizmdagiga qaraganda o'sha kasallangan organizmda turli xil normal holda kechadigan modda almashinuv jarayonlariga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Natijada o'sha terida turli xil dog'lar, teri pigmentatsiya ta'sir qilganda yoki turli xil allergik reaksiyalar. Agar parazit o'sha xo'jayinni nafas olish sistemasi bilan bog'liq joyda yashaydigan bo'lsa, unda o'sha ko'proq nafas olish organlaridagi o'sha patologik belgilar bilan, masalan, o'sha bronxit kasalligida qanaqa belgilar bo'lsa, shunaqa belgilar kelib chiqishi mumkin. Ko'pincha kasallanganlarda, invazion kasalliklar bilan kasallanganlarda kechasi uxlab yotgan paytda tish g'ichirlatishi kuzatiladi. Bunga meditsinada bruksizm deyiladi va boshqa yuqoridagi va bundan boshqa belgilarni namoyon qiladi parazitlar invazion kasalliklar. Demak, parazitlar kasalliklar klinik belgilari xilma-xil ekan. Yuqorida ko'rib o'tdik bularni. Demak, boshqa kasalliklardan demak shu o'ziga xos bo'lgan xususiyatlar bilan farqlanar ekan. Va bular asosan o'sha parazitning biologik xususiyati bilan bog'liq ekan. Avvalo parazitni xo'jayinning qaysi organ va to'qimasida joylashganligi bilan bog'liq bo'lar ekan va yuqorida aytganimizdek shu organ to'qimadagi patologik belgilar bilan namoyon bo'lar ekan. Parazitlar invazion kasalliklar yuqorida ham aytib o'tdik, sodda parazitlar orqali, bo'g'ma oyoqli parazitlar orqali, parazit gelmintlar orqali keltirib chiqarilar ekan. Va quyidagi demak holatlar kuzatilar ekan. Masalan, reinvaziya hodisasi deyiladi. Bunda xo'jayin organizmi oldingi parazitlar o'sha qanaqadir parazit bilan kasallangan bo'lsa, demak yana o'sha parazit bilan mana organizm forig' bo'ldi, tuzaldi, lekin yana qayta shu parazit bilan zararlanish hodisasiga reinvaziya hodisasi deyilar ekan. Yoki autoreinvaziya kuzatilar ekan. Bunda organizmda mavjud parazitlar xo'jayin organizmini o'z-o'zidan qayta zararlash mumkin ekan. Bunga misol qilib ko'proq o'sha bolalar o'rtasida uchraydigan o'tkir gijja deyiladi. Astritsa enterobioz vermicularis deyiladi. Kasallikni enterobioz deb ataymiz. Shunda demak o'sha kasallangan bola o'zini o'zi qayta shu parazit bilan atrofdagilarni shu parazit bilan to'g'ridan-to'g'ri zararlashi mumkin ekan. Bundan tashqari autoinvaziya holatlari kuzatilar ekan. Bunda xo'jayin organizmida parazitlarning yangi avlodlari paydo bo'lar ekan. Qayta demak shu parazit bilan zararlanish kuzatilar ekan. Masalan, kasallangan odam ko'proq bugungi kunda ham hemolipidoz bilan kasallanish juda ko'p kuzatilyapti. Odamlarning ichagida parazitlik qiladi bu. Demak, ichak formasi bor, uni to'qima formasi bor. Ichakdagi formasini degelmintizatsiya orqali tushirish mumkin. Ma'lum vaqt o'tgandan keyin to'qimadan chiqib, demak, yana o'sha ichak formalari paydo bo'lib, ozuqasiga sheriklik qiladi xo'jayinlar. Mana shunaqa holatlarga autoinvaziya hodisasi deyilar ekan. Demak, invaziya so'zini ma'nosi
shu tirik organizmni biror bir parazit bilan zararlanishi tushunilar ekan. Endi parazitizm hodisasi o'tgan mavzularda ham gaplashganmiz sizlar bilan. Boshqa turga mansub bo'lgan ikkita turi bir-biri bilan bo'lgan munosabatning bitta ko'rinishi ekan va bu parazitlar boshqa bir organizmdan o'ziga yashash uchun makon, oziqa manbai topish bilan bir qatorda ularning patologik belgisi bor ekan. Bular o'sha xo'jayinlarda kasallik keltirib chiqarar ekan. Turlar orasidagi munosabatlarga boshqa turga mansub organizmlar dedik. Munosabatlarga to'xtaladigan bo'lsak, munosabatlarning asosi ikki xil bo'lar ekan. Masalan, antibioz, simbioz. Antibioz o'z-o'zidan ma'lum qarama-qarshi bir-biriga bo'lgan organizmlar. Simbiotik munosabatlar simbirga biotirik organizmlar degan ma'noni bildiradi. Demak, bular bir-birini to'ldirib turadigan organizmlar va turli xil ko'rinishda uchraydi. Masalan, simbioz o'zi musbat simbioz, ya'ni sinergetik bir-birini to'ldiruvchi bo'lishi mumkin ekan. Manfiy simbioz bu antagonistik xususiyatga ega bo'lishi mumkin ekan. Yuqorida aytib o'tganimizdek, masalan, o'sha xo'jayin organizmidagi parazitotsinozdagi munosabatlar asosi demak simbioz, lekin bularning o'rtasidagi munosabatlar sinergetik, bir-birini to'ldiruvchi va qarama-qarshi, ya'ni antagonistik xususiyatga ega bo'lishi mumkin ekan. Sinergetikaning ham 3 xil shakllari bor. Sinoikiya, ya'ni o'sha ijara turlari deyiladi. Mutualistik munosabatlar, ya'ni bir-biri uchun foydali bo'lgan munosabatlar va kommensalistik munosabatlarni o'z ichiga olar ekan. Kommensalizmda yaxshi bilamiz, demak o'sha bitta organizm ikkinchi bir organizmga zarar keltirmasdan unga kerak bo'lmagan mikroorganizmlar hisobiga oziqlanishi mumkin ekan. Antagonistik munosabatlarni ham demak yirtqichlik va parazitlik munosabatlarda ko'rib o'tishimiz mumkin ekan. Yirtqich organizmlar yaxshi bilamiz, demak o'sha qanaqadir kuchli go'shtxo'r hayvon va o'txo'r o'rtasidagi munosabatlar yirtqichlikka va parazitizm munosabati yuqorida aytib o'tganimizdek o'sha organik olamdagi boshqa turga mansub bo'lgan ikkita tirik organizmi bir-biri bilan bo'lgan munosabatini bitta ko'rinishini tashkil qilar ekan. Parazitizm biologik fenomen, filogenezda kelib chiqqan va buni filogenetik belgisi uni patologik xususiyati deb gapirib o'tdik. Va quyidagi turlari mavjud ekan. Soxta parazitizm, haqiqiy parazitizm, fakultativ parazitizm va obligat parazitizm. Obligat parazitizm bu demak o'sha parazitni haqiqiy parazit xo'jayin munosabatlari kelib chiqar ekan va rivojlanish uchun qulay bo'lgan sharoit ekan. Fakultativ parazitizm deganda demak o'sha qanaqadir noqulay sharoit parazit rivojlanishi uchun. Soxta yoki yolg'on parazitizm bo'lib, bu demak o'sha qanaqadir erkin yashaydigan organizmlar tasodiflarga ko'ra turli xil tirik organizmlarga tushib qolsa, birdaniga o'lib ketmay, demak o'sha yerda parazit sifatida parazitlikka xoslik, moslik bor uni tanasida. Masalan, nematodlar misolida ko'radigan bo'lsak, demak boshqa organizmga tushib qolgandan keyin ma'lum vaqt yashashi va vaqt o'tgandan keyin chiqib ketishi mumkin. Soxta deyilishiga sabab qanaqadir o'sha parazitlar kasallikka yaqin belgilarni keltirib chiqarish mumkin, lekin organizmdan chiqib ketadi. Endi haqiqiy parazitizm bu demak o'sha yuqorida aytib o'tganimizdek o'sha filogenetik belgisi, ya'ni o'sha parazitni patologik xususiyatiga yetib o'tilar ekan. Xo'p, xo'jayin va parazitning o'zaro munosabatlari davrlarga ko'ra ham bularni vaqtinchalik doimiy parazitlarga bo'lib o'rganamiz. Vaqtinchalik parazitlar ko'proq o'sha qon so'ruvchi ektoparazitlar misolida oladigan bo'lsak, doimiy parazitizmni ham ikki xil guruhga bo'lib o'rganar ekanmiz. Bu statsionar doimiy bo'lishi mumkin ekan va davriy bo'lishi mumkin ekan. Davriyni o'zi ham demak larval, ya'ni lichinkali davrda parazitlikka va imaginal voyaga yetgandagi parazitlarga bo'lib o'rganilar ekan. Organizmda parazitlar joylashishiga qarab ham ektoparazitlar o'sha xo'jayin organizmi sirtida joylashadigan parazitlarga va endoparazitlar xo'jayin organizmi ichida joylashadigan parazitlarga bo'linar ekan. Endoparazitlarni o'zini ham tana bo'shlig'i parazitlariga, ichki muhit parazitlarga bo'lib o'rganamiz. Tana bo'shlig'i endi ko'proq o'sha ichak bilan bog'liq. Ichki muhit endi hujayra ichi parazitlari haqida gap ketayotganligidan darak berar ekan. Quyida demak o'sha ko'proq ektoparazitlar misollar keltirilgan. Masalan, qichima kanasi, qo'tir kanasi bu odamlarda ham, hayvonlarda ham parazitlik qiladi. Yuqorida aytganimizdek antropozanozlarga kiradi yoki bitlar. Bitlar endi masalan bir qancha turlari ma'lum. Odamlarda 3 xil bit parazitlik qiladi va quyidagi slaydda qov bitini ko'rib turibmiz.
bu yerda ham demak bitlar parazit hasharotlar bular. Esinglarda bo'lsa bir 40 ga yaqin turkumlari bo'lsa hasharotlarni alohida turkum sifatida o'rganiladi bular. Quyida demak o'sha keyin bitta urg'ochi erkagi keltirilgan ekan. Bundan tashqari alohida turkum sifatida burgalar. Burgalar ham demak o'sha zoonoz vakillari bor, ya'ni masalan it burgasi itlarda yoki bo'lmasam antropanozlari bor. Ya'ni o'sha faqat odamlarda, odam burgasi odamlarda parazitlik qilib yashar ekan. Tripanosomalar endi sodda parazitlar bular, qon parazitlari. Tana bo'shlig'i parazitlari deganda yuqorida ham aytib o'tdik, o'sha ko'proq ichak parazitlari, masalan odam askaridasi orqali misol keltirishimiz mumkin. Demak o'sha odam tashqaridan zararlanganda bitta emas bir nechta tuxumlarni yutishi mumkin. Demak ichakka borib joylashgandan keyin ozuqasiga sherik, cheksiz, chegarasiz ozuqani bilan oziqlanib, demak parazit sifatida avlod bera boshlar ekan. Ektoparazitlar endi parazitlarda endi o'sha parazitik yashashga moslashishga kelib chiqqan. Masalan, hatto o'sha sodda hayvonlarda ham, masalan, lam bilan misolda oladigan bo'lsak, tuzilishini hozir ko'z oldingizga keltirib ko'rsanglar, disk, yopishuv diski bor edi, ichak parazit sifatida ichakka yopishib turadi. Yoki masalan, o'sha chuvalchanglar misolida ko'radigan bo'lsak, turli xil xo'jayin organizmiga yopish uchun so'rg'ichlari, ilgaklari borligini, tugara chuvalchanglar kelib esa o'sha og'iz apparatida turli xil o'zgarishlar bo'lib, hitinli tishchalar hosil qilganini ko'rishimiz mumkin ekan. Parazit bo'g'imoqlilarda ham demak o'ziga xos belgilari bo'lib, turli xil demak xo'jayinga yopish uchun tirnoqchalar, tukchalar bilan qurollanganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Ichki organlar endi parazitlarda tanasi antiferment xususiyatli qoplam bilan qoplangan, tashqi tomondan himoyalangan, tez regeneratsiya xususiyati kuzatiladi bularda. Va xo'jayin organizm fermentlariga chidamli. Qon so'radigan ektoparazitlarda masalan quyidagi moslamalar kelib chiqqanligini ko'rishimiz mumkin. Masalan, o'sha qon bilan oziqlangandan keyin sanchib so'ruvchi og'iz apparati yoki bo'lmasam hitin qoplamiga ega tashqi tomondan himoya qobig'i va ovqat hazm qilish sistemasi tarmoqlanganligini, demak ichak o'sha yon ichaklarga ega bo'lib, demak bitta qon qabul qilganda bir qancha hajmdagi qon bilan oziqlanib, demak hatto 1 yillab, 1,5 yillab masalan o'sha kanala misolida ko'radigan bo'lsak, oziqlamasdan yurishi mumkin ekan. Yoki antikoagulant xususiyat bor ekan, ya'ni o'sha bu ham o'sha demak o'sha parazit o'ziga xos xususiyati bo'lib, turli xil bezlar va ulardan so'lak ishlab chiqarishi, fermentlar ishlab chiqarishi, hazm organlari fermentlarining konservativ xususiyatlariga ega ekan. Ektoparazitlarda mo'ljal olish organlari mavjud ekan. Masalan, ko'proq o'sha ektoparazitlarga xos bu, endi parazitlarda ko'proq soddalashib ketgan, kerak bo'lmagani uchun ektoparazitlar endi erkin yashaydi. Bo'g'imoqli misolda ko'radigan bo'lsak, ularda demak o'sha ko'zchalar borligini va retseptorlari yaxshi rivojlanganligini, harakat organlari, oyoqlar hamda qanotlar rivojlanganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Xo'jayin organizmidagi yuqorida aytib o'tganimizdek endi parazitlarga keladigan bo'lsak, demak ularda ko'proq o'sha turli xil bezlar yoki bo'lmasam stiletlar oziqasini so'rish uchun xizmat qiladigan organlar kelib chiqqanligini ko'rishimiz mumkin. Moslashishni yana bitta yo'li parazitni xo'jayin faoliyatiga bog'liqligi. Masalan, ostritsiya, qichima kanalari tuxum qo'yganda qichish bo'ladi va bu o'sha xo'jayin organizmi qichib, tirnoqlarida o'sha qo'yilgan tuxumlarni o'ziga olib, o'zini o'zi atrof muhitdagilarni ham zararlantirishi mumkin ekan. Kasal, parazitlar kasallar bilan kasallanganlarning tana haroratini ko'tarilishi o'sha qon so'ruvchi ektoparazitlarni o'ziga jalb qilar ekan. Xo'jayin va parazit hayot faoliyati siklining sinxronligi parazitlar tarqalishi uchun muhim ahamiyatga ega ekan. Masalan, shistosomalar sutkani issiq vaqtida tuxum qo'yar ekan, tuxumlari siydik bilan tashqi muhitga chiqar ekan, yoki mikrofilariyalar tanani yuza qon tomirlariga kechasi tushib, bu paytda tashuvchi ektoparazitlar maksimal faol bo'lgan payt bo'lar ekan. Ko'pchilik parazitlarda noqulay sharoitda yashab qolishga yordam beradigan moslashishlar bor ekan. Masalan, sodda hayvonlar tashqi muhitga sista holda chiqadi. Demak, tashqi muhit omillariga chidamli oziqa orqali yana shu asnoda demak boshqa xo'jayinlarga o'tishi mumkin ekan. Gelmintlarning tuxumlari noqulay sharoitlarga juda chidamli ekan. Trichinella lichinkalari demak kapsula hosil qilib, o'sha adabiyotlarda keltirilishicha 20 yilgacha hayotiy faoliyatini saqlab qolar ekan.
Endi o'zinglarni tekshirish uchun quyidagicha savollar berilgan. Parazitar kasalliklar necha xil bo'lar ekan? Parazitar kasalliklar qanday nomlanar ekan? Parazitar kasalliklarning belgilari, parazitatsionoz va uni baholash. Shu savollarga javob topsak, mavzuni demak o'zlashtirgan bo'lasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Buni